Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө дүйшөмбү, 9 октябрь 2023 жылы биз Ноокат шаарына карашы Гүлстан айыл өкмөтүнүн сум ачылган кече өткөндө. Ошол жерден маалымат алабыз, баалар кандай экен, канчадан экен, канчадан канчага иштейт экен. Ошол жерден маалымат алып беребиз. Бизден алсай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Кеттик, туугандар. Урматтуу туугандар, биз дагы азыр адресин айтып кетпеппиз. Мынау Ноокат жактан келип атканда сол жакта, Кызыл-Кыя, Баткен, Кадамжай, ошол жактан келип атканда оң жакта сум ачылган. Урматтуу туугандар, мына сумга кирдик азыр. Кай жагынан башташын билбей калдым мына. Бисмилла, биринчи эле оң жактан баштасак. Оң жактан баштасак. Караңыздар. Караңыздар, мына. Ал жогу бар экен, урматтуу туугандар. Кактус бар экен. Урматтуу туугандар, ушуну менен бирге саат 9-дан кечки саат 10го чейин иштейт экен. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Караңыздар. Базарга караганда сал арзаныраак экен. 2 литри 115 сом экен, караңыздар, коланын. Мына 1 литриге 65 сом экен. Урматтуу караңыздар. Адамдар иштеп жатышат. Жок бар экен. Бир чекеден айланып кете берсек, караңыздар. Баасыны 350 сом. Бар жок бар экен, келип алып кетсеңиздер болот, урматтуу туугандар. Караңыздар. Ноокат шаарында. Эки жагы эле бар экен, караңыздар. Урматтуу туугандар. Баалар арзан экен, ыңгайлуу экен. Урматтуу туугандар, мына 342 сом дейт. 320 сом дейт. Ноокатка 24 каналдан келип келсеңиздер, скидка кылып берет, скидка кылып берет. Караңыздар. Бул сум ачылган 2-3 күн болду. 2-3 күндөн бери жакшы болуп жатат барыч. Азыр урматтуу туугандар, адамдар келип жатышат мына. Текте келип жатышат. Акция дейт, 1 килограммы 74 сом дейт. Караңыздар, арзан экен. Ана айтып кетерчи нерсе, аркасында стоянкасы бар. Бемалал келип кетерсеңиздер болот, урматтуу туугандар. Азыр экинчи этажга чыгабыз, кеттик анда. Бисмилла, экинчи этажга чыгып кетти азыр, урматтуу туугандар, караңыздар. Экинчи этажга. Экинчи этажда кийим кечектер экен. Караңыздар, урматтуу туугандар. Мужской, женской. Азыр урматтуу туугандар, булар жок арзан экен. Көпчүлүктөр суроо боюнча келдик бул жергечи. Ценалар жазылып алыптыр. Ценалар жазылып алыптыр. Азыр урматтуу туугандар, көрүнүп атабы? Менин катталуучуларым. Бул пулдар канча экен? Пулдары бар жогуна жазылган. Муйтон. Ценасы 5000 сом. Сизге 4700 болот. Ноокат 24 каналына келип десеңиздер 4700дөн берет экен да. Түшүп беришет экен. Караңыздар, бар жок. Бар жок. Канча алар? Оригиналдар. Ценалары бүт бар жогуна жазылган. Ценасын битте көрсөтүп кой. 5700 сом. Ценасын битте көрсөтүп кой муну. Болот, мына караңыздар, урматтуу туугандар. 5700 сом экен, алла ыраазы болсун. Саат канчадан канчага чейин иштейсиңер? Саат 8ден 11ге чейин. 12ге чейин экен да? 12ге чейин. Саат 8ден кечки саат 12ге чейин иштейт экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Бар жок бар экен. Бул жерде арзан экен, караңыздар. Кийимдердин любойу бар бизде. Турецкий, э? Ооба, чисто Түркия менен Пекин. Кытай экен да? Ноокатта бизде бар, Ошто Анжан көчөдө бар. Анжан, аны билебиз, Анжан көчөнү көргөнбүз. Ана патинкалерин канчадан? Патинкалар арзандары. Көрө бересиз, ценалары бүт бардыгын. Сизге 4000 болот. Мына 4,5 миң кам бар экен, турецкий экен, гарантиясы бар экен. Моне варианттар бар. Булар канчадан? Гарантия бербейбиз. Гарантия бербейбиз. Адамдар өлүп калат. Гарантия бербейт экен. Мондай необычный варианттары бар. Канчадан алар? Ценасы арзан. Мондайлары бар. 3,5 миңден. 3 миңге берет экенсиң да, Келишебиз эке. а? Болду. Необычный варианттар көп, иншалла. Товарларыбыз жакшы. Эки долларыбыз бар. Необычный. Жакшы, кудай кааласа алабыз, иншаллах, насип болсо. Ошо саат 8ден кечки саат 12гече иштейт экен. Эскилери бар. Канчадан алам? Келишебиз. Болду. 2800 ге бар. 2800 ге бар экен да. Туугандар. Анан бул жерде телефон запчасттары бар экен да. Телефондор болсо керек, э? Ноокатка бар. Телефондор барбы, ажеке? Телефон бар, аке. Телефондор сурашты деди, көч, ушу телефондор көрсөтүп коелу. А, сүйүнчү, урматтуу туугандар. Айтты, Куран бар экен. Мына Куран канчадан, ажеке? Bu набор, ага. Жок, набору. Канчадан булар? 4,5 ming. 4,5 ming кам бар, а? Мына өзү окуп, неме Курандан бар экен. Бул канча? Bu ham o'shanday ekan. Кам бар, а? Кам бар экен. Урматтуу туугандар, келип подарок алып кетсеңиздер болот экен. Саат 8ден кечки саат 12гече иштейт экен, урматтуу туугандар. Мына караңыздар, бар жок бар экен, туугандар. Келгенден барганда, келбегенден барганда бул жердечи. Очки бар экен. Очки bor, ага. Telefonlar yangi keladi, ага, hozir nima ушул. Канчадан булар? Bular 7000. Мыначы, мына простой. 100 сом, а? 7000ден 7000. кичине түшүп бересиздер, а? Ha, tushib beradi. Кичине түшүп бересиздер. Atirlar ko'rsating, ага. Мына атыр. Мына ажекем атыр болуп атат экен. Ассалому алейкум. Хуш келипсиз. Атыр болуп атат экен. Мына сааттар бар экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Жакшы экен. Бул сааттар канчадан, ажеке? Soatlar 1800dan 4 4000gacha bor. 4000ге чейин, э? 300 so'mligi bor. Бар жок жайын деген азыр убакыт көрсөтүп берели. Мынакей. Детский ko'rsating. Мына жакта дагы бар экен. Урматтуу туугандар, караңыздар. Детскийлер бар экен бул жердечи. Тарта берсең жүдө эле көп экен. Урматтуу туугандар, ана ценасы жазылып коюптур. 1,5 ming экен. Мына 1800 кам бар деп турат. Кам болот эми кичине. Азыр, урматтуу туугандар, мына үстүнө караңыздар. Мен азыр 3 этажда турам да. Караңыздар, местасы эми кең, аркасында дагы местасы бар. Келип бемалал алып кетсеңиздер болот. Анан айтым мини бары бар. Караңыздар, урматтуу туугандар. Бар жок бар, кола, пола немелери бар. Торт, порт, мороженое, дагы кофеси бар экен, урматтуу туугандар, азыр жасап кетиптир. Анан бул жерде дааратканасы хам бар да. Дааратканасы хам бар. Урматтуу туугандар, караңыздар, бар жок жакшы. Урматтуу туугандар, анан мына 4 этажда балдар ойноочу жай бар. Бул жерди дагы көрсөтөбүз азыр. Я бисмиллахиррахманиррахим деп дагы чыгабыз. Караңыздар, урматтуу туугандар, мен чыгып кеттим. Кандай, жакшыбы? Жолдош, жакшыбы, тынчпы? Ооба, келдик. Канчадан канчага иштеп атасыздар эми? Эртең менен 10дан башталат. 10дан 10гече, түнкү 10. 12гече дейт. Жок, Казан 12гече дейт, э? Энди 10да балдар иштейт. Биз өзү 9гече чыгып кетебиз. 10гече экен, почти, э? Ошондой. Балдар ам иштейт да. Мына ошол эле экен, өзгөрбөптүр, э? Пулу канчадан? Биз кечегидей эле 200 сом, 300 сом экен, э? Ошо, да, жазып койгонбуз. 1 саат, 2 саат. Урматтуу туугандар, мына караңыздар. Ойноп аткан жер бар экен, эми болсо кирбедик бизчи. Жакшы. Адам аз, сан аз. Жок, кеч болуп калды. Келип ойноп кетсеңиздер болот, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, анан бул жерде отуруучу жайлар хам бар, караңыздар, кеңири. Отуруучу жайлар бар. Мына чалымда Chiqmayman hozir mana tevaga. Qarab turing, yo'ldash. O't ekan, qarangizlar. Бул жерде туалет хам бар экен. Балдар ата-энелери ойносо деле, балдар ойносо ата-энелери отурат экен. Бемалал келип бемалал көрүп кетсеңиздер болот экен. Туугандар, караңыздар, мына үстү. Мына азыр 3 этажда турам. Туугандар, караңыздар, мына. Мына азыр биринчи, экинчи, үчүнчү этаждан экинчи этажга түшүп кеттим. Адамдар Суюк келип атат, уже баардыгы жайында, кудайга шүгүр, караңыздар. Туугандар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Мына акция 98 сом дейт. Караңыздар. 430 сом экен. Шекер 75 сом экен. Урматтуу туугандар, анан кийин айтып кетерчи нерсе сиздерге, караңыздар. Бул жакта стоянкасы бар. Келип бемалал машинаны коюп, соода кылсаңыздар болот. Урматтуу туугандар, караңыздар. Арты жагынан киресиздер. Бул жака кирип неме кылсаңыздар болот. Азыр подвалына дагы киребиз, биринчи этажына. Урматтуу туугандар, подвалга кирдик, караңыздар. Үйгө курулуучу иштер бар экен. Тапсыла, эшик канчадан эшиктер? Эшиктер канчадан? Мына чекеден эле көрсөтүп коюңуздар. Урматтуу туугандар, пул бар экен, караңыздар. Мына чекеден эле пулдар бар экен, урматтуу туугандар. Келип алып келсеңиздер болот. Мына Ноокат ЦУМдун биринчи этажында. Эшиктердин түрү бар экен, туугандар. Караңыздар, эшиктин түрү бар экен. Дагы маайтенди. Короче, үйгө керектүүчү нерселер бар экен да. Бар жок бар экен. Бул жагын деле көрүңүздөр. Мына неме бар экен. Караңыздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, мына суунун биринчи этажында. Мына. Сенилар көрүнүп атат, урматтуу туугандар. Келип алып кетерсиздер, дарегин айтсак, Ноокаттан келип атканда сол жакта, Кызыл-Кыя Баткенден келип атканда оң жакта келип алып кетерсиздер. Урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, караңыздар. Мына. Короче, бар жок бар экен, кысқасы. Караңыздар. 100 сом экен. Кам болсо керек булчу. 1200 кам бар дейт. 6200 кам бар. 6000 берсе керек. Кыздар сени алып мынау. Азыр урматтуу туугандар. Мына караңыздар. Урматтуу туугандар, караңыздар, мына көрүнүп атат. Азыр үстүнөн чыгып экинчи этаждан биринчи этажга түштүк. Мына караңыздар, урматтуу туугандар. Келип алып кетсеңиз болот. Стенкасы эми кеңин, аркы жагына койсоңуздар да болот, ал жагына койсоңуздар да болот. Урматтуу туугандар, сиз менен Ноокат 24 каналы сиз менен кошушат. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы сак саламат болуңуздар, кошушат. Салам алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.